Rico'dan katta aksiya kutganlar uchun super narxlarda aksiyalarimizni boshladik. Akalar, faqatgina tepa qatorimizda joylashgan duvokalarimizni barchasini 20% emas, 30% emas, borona sizlar uchun 40% aksiya qilib ko'rdik. Bu duvokalarimizni to'liq razmerligi ham bor, ikkitadan, uchtadan, to'rttadan qolganlari ham bor. Shoshilamiz, xarid qilishga ulgurib qoling. Soni cheklangan. Ushbu sizlar ko'rib turgan svitshotlarimiz hamda polvadalaskalarimiz, palasali sviterlarimiz barchasini atiga 99 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. 150 ming so'mdan 265 ming so'mgacha sotilgan katsvinli sviter hamda polzamok finkalarimizni barchasini atiga 149 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Kuz va qish mavsumiga mo'ljallangan o'rta qalinlikda bo'lgan vitrovka hamda kurkalarimizni barchasini atiga 249 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, Xitoy hamda Turkiya davlatidan keltirilgan barcha ko'ynalarimizni 40% aksiyada xarid qilishingiz mumkin. Aksiyamizni amal qilish muddati chorshanbadan yakshanbagacha, ya'ni 15 oktyabrdan 19 oktyabrgacha amal qiladi. Barchangizni do'konimizda kutib qolamiz. Ushbu aksiyamizdan foydalanish uchun Instagram hamda Telegram sahifamizga obuna bo'lishingiz kerak. Manzilimiz Andijon shahar, Bobur prospekt 222 Damas yo'nalishi, Vladivostok chorrahasi. Mo'ljal akalar biznes center Hamkor banki Globus ko'rinib turibdi. Shundan klinika yo'nalishingizda burchakda Rico magazinimiz joylashgan. Rico yuqori sifat, o'zgacha dizayn, hamyonbop narxlarda o'z mijozlarini xursand qilishda davom etadi.